Assalomu alaykum, Chorvachi Otabek kanalining qadri baland, qadrli do'sti, birodar, aka ukalarimiz, hojona, hojotalarimiz. Mana bugun haftaning shanba 6-iyun sanasidamiz. Yangi partiya bo'zalarimiz yetib keldi. Xudo xolasa, bir boshdan videoni boshlashdan oldin bittadan like tugmasini bosib, do'sti birodarlarga maksimal darajada tarqatib qo'yasizlar videoni. Xudo xolasa, bo'zani boqma buqalarimizni udarlari kelgan. Mana ko'rishinglar mumkin, bir boshdan hammasini ko'rsatib o'tamiz. Boqqani tayyor variantidan mana nima deyapti mana buqalarimiz, mana kalla go'shtlarni qarang, bo'zani. Buqamisan buqa. Bir boshdan zotdor buqa boqaman deydigan akalarimizga hammasini bir boshdan ko'rsatib o'tib, narxlarni tanishtirib boramiz hammasini. Gavda go'shtlari ham 1.20 plusda bo'zalarimiz. Orqa go'shtlarni ko'rishinglar mumkin. Hammasi to'rt burcha. Sog'lom yeb ichib turgan jihatdan bo'zalarimizni ishonchli, garantiyali buqalarimiz kelgan. Mana bitta kichikrog'i bor. Aka, bir boshdan narxlarni aytib o'tasan, ha? Bu obunachilarimizga yengilroq qilib kelishtirib mashaqdan boshlaymiz. Otabek, assalomu alaykum kuzatuvchilarimga. Mana Otabek baqishga tayyor buqa, shiretki zo'r. Yemga tayyor variantidan mana orqa boshlarni ko'rishinglar. 8 oy, rosa bo'lsa 9 oylik. Kilosi 300 kilo plus minus kelishaveradi. Orqa boshlarni ham o'ta qulay. Xudo xolasa Go'zal variantidan mana. Tonnalab bo'ladigan buqa. Mana qara yelkasini. Mana ko'rishinglar. Shoq qaytib ham uspet qilmagan. Bo'zakka tushungan odam o'zi bilib olaveradi bo'zani. Gavdasi 1.20 dan baland Otabek. Qara bitta. Hop. Mana ikkinchisi. Mana ikkinchisini ham orqa boshlari ham o'ta chiroyli, go'zal variantidan. Mana qara, targ'il yelkasini qara. Zotga. Mana yemga tayyor suyagi buzuq narsalar. Mana qarang, mana. Mana to'rtinchisi mana orqa boshlarini ingichka bo'zali emas, hammasi. Yo'g'on buqalar. Mana qara. Mana beshinchisini ham ko'rishinglar mumkin, mana orqa boshlarini. Haylarda bo'lsa mashina senitan 100 ta deydi, bilad. Ba'zi bir mashinalar. Elisto mana qara, buqani mana qara. Mana qara orqa boshlar. Oltinchisi mana. Mana qara. Orqa boshlarni qarang, o'ta go'zal mana orqa boshlar, mana qara. Oyog'ini turishini qarang. Mana qara. Mana 7-inchisi bo'lsa mana 8-inchisi mana orqa boshlarni ko'rishinglar mumkin mana. Yaxshi bo'zali, Otabek. Uni maqtaman. 8 ta zotni udaridan kelgan. Bilgan odam bo'laveradi, mol tushungan odam. Mana kalla go'shtlarni ham ko'rsatib o'tamiz mana oq tumshuq, oq quloq variantidan mana. Kallalarni qarang, o'ta to'rt burcha. Baraka topadigan buqalar bu. O'zani o'ta zotlaridan kelgan. Otabek mana 7tasini 8 ta emasmi? 3 ta, 5 ta, 8 ta. E'tibor buqalar Otabek. 8 tasini Xudo xolasa bir joyga oladigan akalarimiz bo'lsa, hop. Aloqaga chiqsa 21,5 milliondan kami bor. 8 tasi bir joy. 8 tasini bir joyga bo'lsa. 21,5 milliondan kami. 21,5 milliondan kami bor. Aloqaga chiqaverasizlar. 8 tasini bir joyga olganga. Yakka-yakkadan deysiz-chi, 3 ta, 2 ta, aqta 3 tani qo'yaylik. Qaysi-qaysini Otabek? Mana shu 4 tasini qo'yaylik gavdasi. Otabek, mana 5 tasi bir xil Otabek. Yo'masa mana uchalasini 2 ta bir xilni bitta qo'yaylik. Bir xil mana 5 tasi qara, o'zi har tomonlama bir xil. 5 tasi bo'lsa Otabek, qara. 23,5 milliondan kami bor bu 5 tasini. 5 tasini bo'ylari 1.20 plus mana. Bitta kichkinasini bitta yechar Otabek, kattasini. Asli bo'yda emas. Bundan kattalari ham bu. Hammasini zatiga bog'liq, zati. Zatiga. Otabek qara, oyoqlar, tiyoqlar. Oyoqlarni qarang, bu obunachi aka-ukalarimiz oyoqni baquvvatligini mana. Hammasi. Ana qara turishini. Mana eng kichkinasini. O'ta go'zal variantidan. Xudo xolasa it ham o'ta bo'l. Oyoqni baquvvatligini qarang, ha. Jonivor. Dumbi qo'yaman deydi-ya. Yoshga to'lmagan 8 oy, 10 oylik bo'zalarimiz. Yemga tayyor so'ragan akalarimizga. Hop, 5 tasini shu 23,5 dan kami bu. Endi mana uni qara, Otabek, mana uni qara. Mana uni qara. O'zi bu ta'rifga tilojiz. Bu o'ta go'zal variantidan bu. Orqa boshlarni qarang, akalar. Mana qara. Kallalarini qarani, o'ta yosh variantidan. Ertaga boqas rahmatini aytasiz turkum boqqandaki. Qara, qara. O'ta go'zal variantidan kelgan. Orqasi hamma joyi kelgan qo'la. Otabek. Mana. Mana. Qara. Ular ham- Odam boqsin, baraka topsin. Hammasini orqa boshlari cho'tki. Qara. Bo'lab bering. 5 desa 23,5 milliondan mana ko'rishinglar mumkin. Mana old oyoqlarini qarang, baquvvatligini. Mana oyoqlari ham o'ta go'zal variantidan, mana kalla boshlari ham o'ta chiroyli. Ko'rsatasanmi, Otabek? To'rtta kichkinasi. Mana 3ta kichkinasiga Bu kichkinasiga aytaman, Otabek. mana 8 talikni 3ta kichikroq variantiga aytaylik. Uchta mana shu oqbosh, xudo xohlasa, Mana. haligi. Bu haligi emas, haligi semitdan, avlikon. Просто otasi yo onasini qanida bor, lekin yaxshi zati bor. Gibrid variantidan-da. Mana qara orqasini, mana turishini. Orqa boshlarini qarang. Vallahi charchag'on, lekin biri 15 ta, mana shunisi baland. Biri 15 plus. 1.15 galisi. Bu ikkalasi 1.15. 1.15 dan galisi. 1.15 dan bular. Otabek, qani yopishtirib aytam. Ha. Chiroyli obunachilarimizga. Kulib turibsan. 18,5 milliondan uchalasiga bersin. 18 million 500 mingdan. Uchalasi bir joyga o'tib o'tib beraman. Kamini qilib. Otabek. 18 million 500 mingdan. Mana qara, mana, mana. Mana orqa boshdan qarang, o'ta chiroyli variantidan. 18 million 500. O deb o'ylab доставка si ichida. Xohlasa, ha, доставка si bor. Mana mollar Kelishadigan jihati bor, kelishadigan jihati bor. 18 million 500 mingdan kelishadigan jihati bor, aloqa chiqaverasizlar. Shved deyishganga mana shved. Mana Otabek, buni ham yosh yosh. orqa boshdan qarang. Gavda boshlari ham 1.15. Mana buni ko'z 1.15. 1.15. Mana uni ko'rsatdi. Mana. Ikkinchisi. Polvonga Otabek. Bular mesni o'zimiznikidan tevadan tushganda bular, ha. Mana. Mana qarang. Mana. Ikkinchisi, mana uchinchisi. Shu to'rttasini bitta qo'yaylik. Bitta kichikrog'i bor. Otabek 1.15 baland mana ular, ha. 1.15 plus minus. Ha, mana o'zi 1.10. Bitta kichikroq. Hop. Bitta 1.10 ga olishsin bo'ldi. Mana shu bittasi 1.10. Bo'lsa, ha. Mana. To'rttalasiga aytaman, Otabek. To'rttasiga aytingchi bitta kelishtirib. Yo'lda qilib beraman. Kelishtirib aytavering obunachilarimiz sizdan oldin. 17,5 milliondan kami bor. Bir joyga olib baqsin, 17 million 500 mingdan. Kami bor. Kami bor. Xayri bor. Aloqaga chiqsa ana bo'ldi. Mana orqa boshlarini ko'ring, ha akalar. Mana uchinchisini qarang, orqa boshlarini ham o'ta ingichka emas. Boqsangiz ha. Uni ulusiniki, mayli. 1.15 deydi. 1.15 da aylansa uchalasini mana 1 metrga aylang, nechi chiqsa ham mana. Asli 1 metr emas, 1.10 bu. 1 metrga aylang. 17 million 500 mingdan kami bor, xayri bor, o'tib beramiz. Aloqaga chiqsangiz bo'ldi. Adres Namangan viloyati 3 tumani Yorqo'rg'on qishlog'ida turibdi bo'zoqlarimiz. Kura chiqazmagan, yosh. Yoshlar 10 oygacha bo'lgan bo'zoqlarimiz. Telefon nomerlar 93lik 102 63 63 raqamiga aloqaga chiqaverasizlar. 24 ga 7 aloqadamiz. Bo'zoqlarimizni xudo xolasa ko'ti uzilmaydi. Har kun bo'ladi. Aloqaga chiqsangiz bo'ldi. Siz so'ragan, xohlagan bo'zingizdan topib beramiz biz.